muhtaram aziz jamoat hijriy sanani sakkizinchi yili jumadil oxir oyida bir voqea bo'lib o'tdi buni tarix kitoblarda zotu salosil g'azoti deb aytilgan bu zoti salosil degan joy madina bilan aralig'i o'n kunlik yo'l bo'lgan buni sababi bu g'azotni sababi o'sha zoti salosil degan joyda arablarni quzog qabilasi yashagan Ə, bular madinaga hujum qilishga tayyorgarlik ko'rishni boshladi shunda payg'ambarimizni xabarchilari bu xabarni janobimizga yetkazdi bu xabar yetib kelgandan keyin payg'ambarimizni sunnatlari darrov chora tadbirni ko'rardilar <coughs> tezda harakat qilib bu ish mardalamasdan kuchayib ketmasdan oldini olishlik uchun Amr ibn osti chaqirdilar Amr ibn amrinoz yaqinda nimalari o'tdi voqealari xolid ibn valid bilan kelib yettinchi yilda iymon keltirgan bilar mana shu xolid ibn valid xudo rozi bo'lsin misrda tunis aljir marokash shimoliy afrikalarni shu odam musulmon qilgan ana shu kishini chaqirib sani askarga boshliq qilib dushman ustiga yuboraman dedilar Iı, san bu safaringda inshaalloh g'animat mol topasan ya'ni ko'p o'ljaga ega bo'lasan bundan tashqari hech ziyon ko'rmasdan sog' salomat qaytib ham kelasan dedilar shunda amr ibn oz roziyallohu anhu aytgan ekanlarki yo rasululloh man molga qiziqib musulmon bo'lganim yo'q dedilar mol dunyo kerak emaslar balki islom dinini haq bilib iymon keltirganman dedilar shunda payg'ambar alayhissalom tabassum qilib halol mol yaxshi odamga qanday yarashadi dedilar san u molni jang qila olasan joningni tikasan dedilar bu shu yo'l bilan erishgan mol yaxshi odamga qandayham yarashadi deb maqtab qo'ydilar endi chunki payg'ambarni bu gaplarini tagida bir hikmat bor halol mol chunki mol olloh taolo tarafidan bandaga beriladigan ne'mat ekan mana ichimizda nechta boy bo'lsa bilsinki o'sha berilgan boylik xudodan hech kim aytmasinki o'zimni aqlim bilan tadbirkorligim bilan ustamonligim bilan erishdim demasin olloh taolo izn bersa erishadi odam men ustamon bo'lmay men tadbirkor bo'lmay xudo yurishtirmasa harakat qilaverasiz orqaga ketaveradi demak mol olloh tarafidan insonga berilgan bir ne'mat ekan agar banda uni shukrini ado qiladigan bo'lsa kundan kunga ne'mat ko'payib boraverar ekan ziyoda bo'lar ekan agar shukrini ado qilmasa albatta bir kun kelib undan ajrab ham qolar ekan ho'p endi ne'matga shukur nima bilan bo'ladi deyilsa ulamolar aytishgan ekanki ne'matga shukur degani o'sha narsani olloh buyurgan o'rinlarga ishlatish bilan bo'ladi olloh nimag buyurdi zakot ber dedi berish kerak itr sadaqasi berdi deb berish keraka o'zingdan bala chaqangdan oshsa beva bechora yetim yesirlarga muruvvat qildi deb mana shu molni shukrini ado qilish bo'ladi mol kelaversayu bu baxillik qilib qilmasa bir kun ajralib qolish ehtimoli ham bor ekan shukri ishlatish bilan bo'lar ekan insonni o'zi to'g'ri yo'ldan toymaguncha xudo o'sha bandaga bergan ne'matini qaytarib olmas ekan qachon o'zidan o'tar ekan baxillik ekan boshqa bo'lar ekan keyin xudo olib qo'yar ekan olloh taolo qur'oni karimda aytgan ekanki astazbillah ey bandalarim mani bergan ne'matimga shukur qilsalaring man uni yana ziyoda qilaman ko'paytirib yuboraman ammo inkor qilsalaring noshukur qilsalaring inna adabia shadi azobim qattiqdir dedi buni <mânâsı> ma'nosi shuki shu dunyoda bu ne'matdan ajraysan degani shukrini ado qilmasang qo'lingdagi puling yo'q bo'ladi ketadi har xil muammolarni boshingga solaman aqa chob bilan ne'mat qo'ldan ketadi oxiratda bo'lsa noshukurchilik qilganing sababli azobini tortasan alda ham azob bor ho'p shunday qilib uch yuz askarga ibn ostni payg'ambarimiz amir qilib urushga jo'natdilar kunduzlari bekinib kechalari yo'l yurdilar sahobalarni sunnati shunaqa edi bundan maqsad dushmanga ko'rinmaslik bildirmasdan to'satdan borib hujum qilish o'shaning uchun kunduzlari panada dam olib kechquruni bilan yo'l yurishardi dushman yeriga yaqinlashganida xabarchilar dushman askari son jihatidan ko'pligini aytdilar bular uch yuz kishi bo'lsa bizni musulmon xabarchilari kelib aytyaptiki o'sha oldinda yuradi bular bir ikki kun kelib bular bizdan uch to'rt barobar ko'p mingdan ortiq jangchisi bor ekan deb xabar berdi ana endi amir abruoz payg'ambarga chopor <laughs> yuborib yordam <laughs> so'radi <laughs> shunaqa ko'p ekan bular payg'ambar alayhissalom ubayda roziyallohu anhuni boshchiligida yana ikki yuzta askarni orqadan jo'natdilar abu bakr va hazrati umar roziyallohu anhular ham ikkinchi guruh bilan birga askar bo'lib bordilar ikkita amir bo'ldi ikkita amir maslahatlashib ishni qilaverasizlar dedilar hop oh, endi bular uh, hali u manzilga yetib bormasdan ikkinchi qo'shini ham yetib kelib bularga qo'shilishdi uh, banagoh namoz vaqti bo'lib qolundi shariatga ko'ra shariatimizga ko'ra kim amir bo'lsa o'sha imomlikka o'tadi safarda janglarda endi ikkita amir bo'lib qoldi bir vaqt amrinoz qarasalar keyingi kelgan amir namozga o'tishga shaylanyaptilar oldinga o'tgan ekan shoshmadilar dedilar san manga yordamchi bo'lib kelgansan san amir emasasan man amirman san qo'shimcha kuch bo'lib kelding man bu yerda qo'mondonman man o'taman deb namozga o'zlari o'tib bergan ekanlar hop endi namozdan keyin sahobalar poylab turib to'satdan bitta hujumga o'tishgan edi dushman askari dovdirab qoldi xabari yo'q biroz urushgan bo'ldilarda yengilib qochdilar ko'plari halok bo'ldi jangda molu dunyolari o'ljaga olindi bularni ho'p endi bu voqealar qish kunida bo'lgan sovuq sahobalar yupunroq kiyinib olgan ekanlar kechqurun o't yoqaylik desa qo'ymayapti amir, amir. amribnoz keyin uni ustiga sovuq kechada ixtilom bo'lib qoldilar bulg'anib amir amr amribnoz cho'milay desalar suv ham sovuq havo ham sovuq g'usil qilishga qo'rqdilar qo'rqib tayammum bilan namozga o'tib bergan ekanlar bu ham yoqmadi sahobalarga u o't yoqmaysan degani ham yoqmadi keyin dushman qoshni orqasidan qo'yaylik borib jang qilaylik desa yo'q deb unga ham ruxsat bermadi shu uchta ishlari yoqmadi keyin <gün, coughs> hazrati umar boshligida bir guruh sahobalar kelib e, abu bakr siddiqqa shikoyat qilishgan ekan bu qanaqa bu lashkarvoshi ma shunaqa qo'yayli desak qo'ymaydini sinayli desak qo'ymaydi yana kamiga e, g'usulsiz tora tayamu bilan namozga o'tibordi deganda hazrati abu bakr siddiq aytgan ekanlar rasululloh salllou alayhi vasallam amir qilib tayinlaganlar bizga payg'ambar tayinladimi nima qilsada bo'ysunishimiz vojib dedilar bag'iga sizlar aralashmanglar payg'ambar o'zlari keyin gaplashib oladilar deyishdi işte. tinchlantirib qo'ydilar va nihoyat askar sog' salomat madinaga qaytib keldilar hammadan oldin ibn osti o'zi ro'para bo'ldi yo rasululloh sizga aytishgan bo'lsa kerak man haqimda e, man safarda askarga yoqmaydigan bir nechta ishni qildim dedilar o'zlari gap boshladi birinchi yoqmagani o't yoqtirmadim olov chunki dushmanni ayg'oqchisi olovda bizni nechtaligimizni ko'radi ozchiligimizni bilib qolsa ular ruhlanib ketishi mumkin edi shuning uchun o't yoqishga ruxsat bermadim e, keyin nima e, ikkinchisi quvishga ruxsat bermadim buni sababi xudo biladi pistirma qo'ygan bo'lsa askarlarim pistirmaga tushib halok bo'ladi uchinchi e, mandan xafa bo'lgan joyi sovuq kechada ixtilom bo'lib qoldim 'o'sil qilgani ko'r qo'rqdim sog'ligimdan o'shanga tayammim bilan namozga o'tdim e, bungaham na na e, norozi bo'ldi deb deb turib o'zi yangi musulmon bo'lgan oyat keltiryapti amr undos olloh taolo qur'onda aytganki yo rasulalloh deyapti ey musulmonlar o'zlaringga halol qilgidek ishni işte, qilmanglar sizlarni halok qiladigan ishni işte qilmanglar deyapti chunki olloh taolo sizlarga juda mehribon deyapti oyatda olloh shunday degan degani uchun o'zimga ziyon bo'ladigan ishni işte qilmadim dedi tayammam bilan o'tganlarni ohlayaptiarda bu gapni eshitib işte, payg'ambar kuldilar hayam huyam demadilar uh, kulib kulib keyin aytdilarki oldingi aytgan gaping to'g'ri ikkitasi askarga o't yoqtirmaganing ham orqadan quvdirmaganing ham yaxshi bo'libdi deb turib tayamnumga kulib qo'ya qoldilar endi qoida bo'yicha boshqa bir g'azotda bir sahoba o'lib qolganda tayamnum nima 'o'sil qilib o'shanga payg'ambar yo san noto'g'ri qilibsan demadilar va bu ham dalil keltiryapti olloh taolo qur'onda o'zlaringni halo qiladigan ishni qilmanglar deyapti o'shanga ziyon yetmasin deb shu ishni qildim deganiga qoyil qolib buni ustamonligiga gavronligiga kulib qo'ya qolgan ekanlar endi bundan keyin al habad g'azoti bo'ldi yana bu ham hijriy sakkizinchi sanada bo'lyapti uch yuzta askarga abu ubayda ibn jarrohni boshliq qilib madinadan besh kunlik uzoqlikda bo'lgan dengiz bo'yidagi qizil dengizi yoqasidagi juhayna degan qabilaga uch yuz kishini urushga jo'natdilar borgan joylarida sahobalar uzoq turib qoldi dushman qochib ketgan hech kim yo'q kutishyapti kelib qolsa urishamiz e, ana endi ancha turib işte, qolishga to'g'ri keldi bir yigirma kunchami kutishdi ozuqalari tugab qoldi o'zi o'sha yil qahatchilik yili bo'lib ozgina e, xaltachalarda e, besh olti xalta xurmo berilgan edi taomga bularga o'shani haligi amir abu ubayda ibn jarroh bir donadan berar ekanlar kuniga bir sotkaga bir, bir dona xurmoyi urishgan bular qarang oxiri u ham tugab qoldi tugab qoluvda o'sha yerda habata degan daraxti bor arablarni butaga o'xshagan shuni bargini yeyishgan bargi bilan ovqatlanishgan man shetiga qoyil qolamanki shu odamnar shu ahvolda din uchun xizmat qilyaptida qarang talab qilmayapti nimaga ozuqa yaxshiemas demayapti amirga nimaga bunaqa demayapti olloh uchun qarasa vaziyat shunaqa rozi bo'lib bargan ham yeyishgan mana shu juda uch to'rt kun barig yeganlaridan keyin managoh dengiz to'lqini bitta katta baliqni qirg'oqqa olib chiqib tashlabdi quruqlikda o'ldi endi uch yuzta askar yigirma yege kun yegib ado qilolmagan ekan uch yuzta askar yigirma kun yeb juda e, baliq katta bo'lgan har kuni yeb yeb quvvatlanib semirib ham qolishibdi yog'larini oyoq qo'llarini yorilgan joylariga surtib moylanib ham olishibdi yaltillabchbo'lib ana endi uni kattaligini ta'riflayapti tarixchilar u shunaqa bahaybat maxluq xo'sh o'zini kosasiga yig'ilgan yog'ni sahobalar kosa bilan o'yib olar ekan baliqni ko'zidan kerak yog' kerak bo'lsa keyin bitta nima deydi qovurg'asini tika qilib qo'yganda eng novchoq odam tuya minib eng enkaymay o'tgan qovurg'ani orasidan misol tuya mingan odam ikki metrda kamida endi tuyasi bilan ustida o'zi o'tirsa kamida ikki bo'lmasa ikki metrdan oshiq odam eng enkaymasdan shunday o'tib ketgan demak u juda katta manimcha kit bo'lsa kerak bo'lmasam bu bunaqa qovurg'asi katta bo'lmaydi shuni yeb keyin qaytishdi işte, dushman kelmadi jang bo'lmadi qaytib kelishdi işte, payg'ambar ruxsat berdilar kelgandan keyin payg'ambarimizga baliq voqeasini birov eshittirdi shunaqa bo'ldi yigirma kun maza qildik baliq xo'rdek qildik u bu deganda payg'ambar alayhissalom aytgan ekanlarki bu baliqni sizlarga rizq qilib olloh taolo dengizdan chiqarib bergan dedilar xudoni ishi bo ollohni qudrati dedilar o'sha baliqdan bir bo'lagi bo'lgan olib kelgan bo'lsalaring manga ham beringlar dedilar xaltasiga solib olgan ekanlar ba'zilar keyin rasulullohga hadya qilib berdilar yana hijriy sanani sakkizinchi yili ramazon oyini o'ninchi kuni makka shahrini fath qilish uchun payg'ambar yo'lga chiqdilar mana ramazon ro'za hamma uh, yo'lga chiqdilar endi hayot olamida ta alloh taolo hayot olamida bir ishni işte vujudga keltirmoqchi bo'lsa yuzaga chiqarmoqchi bo'lsa avval o'sha ishni işte sababini tayyorlab qo'yar ekan bir sabab bo'lib o'sha ish sekin sekin rivojlanib ketaveradi ho'p payg'ambar alayhissalom biladilarki islom dunini dunyoga taratish uchun tarhoq qolda yashab kelayotgan arab qabilalarini birlashtirish kerak edi bitta ittifoq uch yuz oltmishta qabilada bo'lim olgan o'shani bitta markazlashgan davlat qilib olish kerak bir nuqtaga yig'ish lozimligini payg'ambar bilardilar mana shu maqsadni amalga oshirish uchun quraysh qabilasini bo'ysundirish kerak edi eng zo'ri qurayshda qurash bo'ysunsa qolgani keyin ergashaveradi qurayshni itoatga ke kelishi bo'lsa makka shahrini fathiga bog'liq uning uchun makka shathini shahrini rostlab olishlari kerak ularni qo'lidan hammasi bir bir va nihoyat alloh taolo mana shu ishni amalga oshishi uchun sababini vujudga ke keltirdi xudo hudaybiya sulhi eslaringda shartnoma tuzilganda ikki yil oldin oltinchi yili umraga qo'ymadiyu keyin o'n besh kun tortishuv bo'lib shartnoma yozilib qo'l qo'yilgan o'sha shartnomani birinchi bandini qurayshni ittifoqlari bani bakr qabilasi buzdi buzdilar xiyonat sodir bo'ldi shartnomaga xiyonat qilib birinchi bandi nima edi o'n yilgacha urushmaslik edi ular ikki yil o'tmay bosqin qildi quraysh zimdan yordam berdi ittifoqdoshi bani bakr yigirmata odamni o'ldirdi borib ulardan kechasi uxlayotganda mana endi bu xiyonatda qurayshlar o'z ittifoqdoshlari bani bakr qabilasiga zimdan yordam berdilar o'sha shartnoma sulhnomani beshinchi bandiga ko'ra musulmonlar huzoa qabilasi bilan ittifoqdosh bo'ldi sulhnomadan keyin sulhnomaga ko'ra o'sha beshinchi bandiga ko'ra ikkala taraf ham xohlagan arab qabilasiga ittifoqdosh bo'lishga ruxsat ikkov tomonga ham xohlagan qurayshga qo'shilsin xohlasan muhammad alayhiislomga shunga ko'ra huzo qabilasi payg'ambarimizni tanlab ittifoqdosh bo'ldi endi bani bakr qurayshi bilan bo'ldi o'sha e, qoida bo'yicha mabodo ittifoqdosh bo'lingandan keyin musulmonlarga hujum bo'lsa huzo yordamga kelish kerak huzoga hujum bo'lsa musulmonlar himoya qilish kerak qonun shunaqa shunga ko'ra bular o'sha bani bakr bilan huzoa qabilasini eskidan xun haqqi bor edi hua huzoadan bir kishi bani bakrdan bir kishini o'ldirib qo'yganu shu ish chalab qolib ketgan edi haligi ishlar bo'lib sudnomalar bo'lib yo'llar ochilib bordi keldi hamma yoq joyiga tushgandan keyin ular o'shani eslab qoldi ikki yil oldingina qasos olmay qolaveramizmi deb maslahat qilishgandi qurayshlar juda bob bo'ladida deb qurol berdi askar berdi natijada yarim tunda uxlayotganda bosqin qilib bir kishini evaziga yigirmata odamni o'ldirib qochib ketdi bular ana endi payg'ambarga makkaga yurish qilishga yo'l ochildi xudo ana shunday qilib sharoitni ochib berdi qarang ho'p endi quraysh xiyonat qildi qo'l qo'yganlar shartnomaga yordam berdi qurol askar berdi huzoa qabilasi bitta hay'atni tuzib raislaridan ibn solimni o'sha hay'atga boshliq qilib payg'ambarga yubordi maslahat qilinglar boringlar yordam so'ranglar uh, hay'at kelmasdan oldin bu ish payg'ambarga xudo tarafidan vahiy orqali bildirib bo'lingan edi o'zi tayyorgarlik boshlangan edi oysha onamizga qurol aslahalarini topib to'g'irlab hamma narsani joyiga qo'yib qo'ydiganlardan deganlardan uch to'rt <laughs> kun o'tib bular <laughs> keldi endi huzo elchilari arab odatiga ko'ra <laughs> masjidni eshigida to'xtab kiraverishda achinarli ta'sirli she'rlar <laughs> o'qib dushmanlardan ko'rgan <laughs> musibatlarni she'r <laughs> bilan ifoda qildi arablar she'rga usta bo'lgan bitta oddiy dehqon ham shoir bo'lgan yig'latib yian she'rlar to'qirdi bular payg'ambarni yig'latdi mana shu she'r o'qiganda payg'ambar alayhissalom ansor muhojir sahobalarbila masjidi ichida o'tirardilar ularni aytgan she'rlaridan ta'sirlanib muborak ko'zlariga yosh kelgan yig'laganlar so'ngra aytdilarki ey huzoa xalqi sizlarga yordam berishni albatta o'zimni zimmamga olaman ittifoqdosh bo'lganmiz kelishganmiz o'zimni dushmandan qanaqa himoya qilsam sizlarni ham xuddi shunaqa himoya qilaman deb turib aytdilarki ollohni nomi bilan qasam ichib aytamanki o'z oilamni himoya qilgandek sizlarni ham himoya qilaman dedilar endi qurash xatoni tushundi kech pushaymon edi foydasi yo'q xiyonat sodir bo'ldi payg'ambarga xabar yetib bordi nima qilishni bilmay oxiri o'rtani isloh qilish uchun sulhnomani yangilamoqchi bo'lishdi boshqatdan tuzaylik degan ma'noda abu sufiyonni abu sufiyon endi eng kattasi qurash boshliq shahar hokimi hisobida keldi madinaga yangilayman deb avval qizi ummu habibanikiga tushdi ummu habiba bilasizlar abu sufiyonni qizi habashga eri bilan hijrat qilib ketgan ota kofir ummu habiba qiz musulmon bo'lib bir musulmonga tegib habashga hijrat qilib o'n yil o'sha yerda turgan lekin eri o'n yilni ichida yo'ldan adashib nasroniy bo'lib ketib qoldi nasroniy bo'lgandan keyin nikoh buzildi tul bo'lib qoldi payg'ambar sovuchi qo'ydilar rozi bo'ldi nikohlariga olganlar endi bu endi bemalol qizini uyiga keldi payg'ambarimizni xotinlari bo'lgan kelib salom alidan keyin keyin masjidga chiqib payg'ambar alayhissalomga ro'para bo'lib maqsadini aytgan ekan shunaqa bo'ldi shunaqayu endi jinday shoshilib nima qildi deb xato qilib qo'yibdi sulomani yangilaylik dedilar xato qilgandak o'zi bironta ish qildilarmi debdilar desalar u hali yashirib ittifoqdoshi bani bakrni xiyonatini yashirib o'zini bilmaganga soldi yo'q unaqa yangilaydigan bir ish bo'lgani yo'q edi bo'lmasa yangilashni nima keragi bor edilar sudnomani yangilashni hech keragi yo'q edilar keyin abu sufyon aytay desa baribir payg'ambar uni mot qiladilar xiyonat qilding shartnomaga ko'ra endi urushamiz deydilar yaxshisi aytmaydida abu bakr umar usmon alini oldilariga borib yalindi sizlar tushuntiringlar urush bo'lmasin rasululloh mani yangilaylik dedi yo'q biz kichkina odammiz rasululloh hal qiladilar o'zlariga borgin u qaytib borishga botinaolmadi keyin yurtiga qaytib ketdi makkaga kamiga endi ko'p yigirma kuncha qolib ketdi bu uvsirab ishni bitirolmay borandi ular bekorga yigirma kun qolmadi muhammadga sotilgan deb ular gumon qilib uni o'ldirmoqchi bo'lishdi abu bechora oxiri butlarini o'rtaga qo'yib qasam ichib zo'rg'a qutulib qoldi mana shunaqa bo'lib ana endi janobimizga yo'l ochildi atrofga jarcha tarqatdilar jarchilar kimiki olloh va rasulni roziligini topaman desa marhamat qilib ramazon oyida madinaga yig'ilsin deb e'lon qildi payg'ambar alayhissalom juda buni ehtiyot qilardilar sir tutdilar bildirmay borishni işte, niyat qilganlar shuning uchun maqsadni aytmadilar urushga boramiz deb jarchilar aytmaganu kim olloh va rasulni roziligini topaman desa marhamat qilib madinaga yig'ilsin qorong'i endi yig'ilyapti ansor muhojir atrofdan juhayna g'ifor muzayna va hokazo beshta qabiladan bo'lib qo'shilib o'n ming askar tayyor bo'ldi o'n ming askar tayyor bo'lganda sahobalardan xotib baltaa degan kishi safarga chiqishga bir ikki kun qolganda qurayishga xat yoz bordi shunaqa askar ketyapti deb payg'ambarimizga bu vahiy orqali ma'lum bo'ldi u bitta xotinni yollagan edi shuni olib borib esonomon bersang abu supyonga juda katta sanga sovg'am bor dedi haligi xotin ham shoshini arasiga yashirib ketyapti bir <laughs> manzil <laughs> yurdi <laughs> bir maza edi o'n o'n besh kilometr yurgandan keyin vahiy keldi payg'ambarimiz zubayr ibn avom bojalari bilan hazrati ali kuyovlarni chaqirib tezda ikkoving mana shuyaqa yurasan falon joyda bir bog' bor bo'ston o'sha yerga yetganingda bir xotinga duch kelasanlar o'sha xotinda xat bor xurashlarga yozilgan xiyonat xati bor shuni topib manga olib kelinglari payg'ambar aytgandey tezda ot minib borishsa o'sha ayol o'sha bo'stonda ekan bog'da ekan ushlashdi so'raqqa tutishdi yo' o'lamandor man hech işte, nimadan xabarim yo'q u dedi keyin oxiri hazrati ali do'q qilib agar o'z ixtiyoring bilan xatni bermasang yechintirib bo'lsa ham olamiz dedilar keyin qo'rqqanidan darrov chochini arasidan xatni chiqarib berdi xat payg'ambarga keldi qarasalar yaxshi ko'rgan sahobalardan xotib ibn balta shu ishni qilgan ekan keyin chaqirdilar nimaga <gumna> bunaqa qilding bu xiyonatku axir odam eding Ni nimaga bunday qilding deganlarida de, yo rasululloh man bola chaqam makkada qolgan qolgan sahobalar olib kelgan balachaqa mani qolgan sahobalardi qolgan bo'lsa bola chaqasi bola chaqasini himoya qilgudak qarindoshlari ko'p mani makkada hech kimim yo'q xotin bola chaqam qolgan shunaqa qilsam ballarimga xotinimga tegmasmikin kofirlar deb shu miyamga keldib shu ishni qilib qo'yibman agar xato qilgan bo'lsam kechiring bolalarimni xotinimni o'ldirib yubormasin deb shu niyatda qilganman boshqa niyatim yo'q deganda hazrati umar ruxsat eting buni bo'ynini uzay dedilar xiyonat bu dedilar dedilar payg'ambar alayhissalom shoshmay turdilar bu odam badr g'oziylaridan badr jangida qatnashgan alloh taolo badr g'oziylarini avvali oxiri gunohlarini kechgan dedilar xudo kechgan bandani biz nimaga kechmaymiz dedilar xato qilibdi adashibdi qo'rqibdi bola chaqasidan xavotir bo'lib shuyrbdi man kechirdim dedilar payg'ambarimiz shunaqa bag'rilari keng bo'lmasam siyosat olamida bu xiyonat hisoblanib qoyni o'ldirilishi kerak hamma davlatda ham qonun shunaqa sirni sotsa o'ldiriladi xudo kechirgan bu badrda urushganlarni oldingi qilganini ham keyin qilganini ham xudo kechdim degan biz qanday kechmaymiz adashibdi xato qildi man kechdim deb haligi odamni kechib yuborgan ekanlar <laughs> bo'lmasam o'ldirish kerak edi endi mana shu yerga kelganda to'xtatamiz xudo xohlasa bundan keyin payg'ambar <laughs> shu voqeadan keyin ramazonni o'n beshinchi kuni endi yo'lga chiqdilar <laughs> yo'lda ketyaptilar makkaga qanday yetib bordilar nima bo'ldi xudo xohlasa keyingi suhbatda gaplashamiz